خب لاده لانه کوب چیلیک سوره گنده. اگه جون لاده 99 لاده ساماره لادن خویندی. باز اولدیم زد کشته دیگه لاده ساماره. نیچینچی لکه بو؟ 2007. 2007 یلی مه؟ 2007 یلی دیشلب چخالیگن. بلانه که سونس موتور بولادن؟ سونس هم دونس هم آخر بولند. باز خانه خاصه اوزر. او دونس بود. دونس مه؟ دونس هم. ساماره. ساماره دونس بود. بر بیشته بلانه که؟ بر بیش موتور. بر بیش موتور. خوب موتور خانچه یورگن این دوزر؟ موتور یکن موتور خلیگن. خلیگن مه؟ 2018 دیکابرد موتور خلیگن. تورت یعنی بالون. Амортизатор, ходовой, модовой. Бу пропанда ҳам, бензинда ҳам юрадими, ака? Пропанда, икёда ҳам юрад. Кондиционери борми буларда? Кондиционери йўқ, печка бор буларда. А, печкаси бўлади, а? Ага. Кондиционери бўлмайди. Хўп, тушунарли. Аккумулятор янги, баллон янги. 30 ямиз. Краскаси қанақа? Краскалари бор. Сепилган жойлари борми? Ҳаммаси родной. Родной. Родной машина экан, 2007. Иш кошилишлари яхши экан. ishlari mana knopkalar ishlaydida hammasan bu oynaklari o'llari ishlari yaxshi ekan yaxshi salonlari akkuratni ekan salonlariki orqasichi ochsa bo'ladi a bitta ochaverasiz bitta ko'raylik qani propan samara samara mana خارجاتی جویلر یا گم نکه بودن مثلا؟ هم ما خارج جویلر. منش کرده فقط ها؟ اول گم اومدم. اول میش بیشتری پرپان ترک دیگه من. بنزین دیم یورو آدم بود. زاپاس کاسیم خوش بی رسمی؟ نه زاپاس کاسیو. یا گم بودن؟ اولاد دبتو اولادی آدم مثلا. خن نرخ نیش پول هکه بودن اینده. نرخ 30 میلیون کیلوشی بیه. 30 میلیون سوله یابد. کیلوشی بیه رات شغل خوب. واریان دویک بارترگه. نه پول فقط. چقدر گنجوی بور؟ گنجوی بور. کیش هر گنجوی؟ تلفن رقمی زایتی مو ماست؟ 99. 99 لی کد بلند؟ 755. 755. 50 50 99 گه تلفن خراسلر. یوکان بوسان شو لادا سامارا. کیم آمکش بوسه بیمارو تلفن خراسلر. دوستlar ویدیو رو اینی باشند شنیدن است. لرگه بر 2014 چیلیش لپش خالیان. خیم اورنگ دگی ماتی زافتار بیلنه. ام اکسپوزیسیا یوزلیان من یوزگون کوریاب مس. خوب افتاد بیل ماتیس. 2014 50 000 کیلومتر یورگن با اونا رو یخش سازنده کن من شو کریلوس ده کراسکاسی بردیش ده اگر لر تموندن اول داد کور یپمز پراتیوه تومانی فرالر پاس ده یوگی کن اوز ایچیکن اوچی بیچکر لرن کورمز ایچکر تمون لر اکتا اول دو کنوب کلیگ ام اکسپازیت سه بولاده بو خوب کانسنر لر یم بوری کن کانسنر بو ساز نش لکس کانسنر پازیت ساده اول دو نوچامز من این تابلو قسم‌لاره یعنی مایکروفون اوزنی که 2014 چیلدن بیرون شده مایکروفون دیش لپش خالد ماتیلر چخال خلیجان آرکلر گچه من خوب اول دیگه خریدیم بوسایک هفتم بیلیم 3 پورشنلیک MX پازیت اکانو موتور 3 پورشنلیک بابینالیک یعنی یورو پازیتلرده من میخوام بابینا خویلگانیده اکانو موتور 3 پورشن گاز 3 پاکالینی پرپان ریدکتور ترپت یعنی یوخش یابته гидравликаси матизларда рули гидравликаси ҳам бўлади позитсияларда. Хўп, мана бу кондиционер тизими, кондиционер моторчаси, аккумулятори, аккумулятор ҳам яхши состояниега ўхшаяпти, янгига ўхшаяпти кўринишидан. Хўп, кўриб турганимиз, яна пульт ҳам қўйилган экан, мана бу Magicar пульт қўйилган манимча, оддий пультми. Хўп, автомобилни ташқи кўринишидан кўриб бўлдик, орқа томонларини ҳам кўрсатиб ўтаман. Мана бу матизни орқа томонлари диска қўйилган, дискалар чиройли кўриняпти. Хўп, энди орқасини очамиз, багаж қисмини ҳам бир кўрсатиб ўтай. Багаж қисмида запаскаси юқорида турибди, чунки пастида газ балон туради, газ балон таблетка 38 талик. Мана газ балон ҳамда так кўриниши матизни. Кимга ёққан бўлса, қуйдаги номерларга, рақамларга телефон қилиб, албатта нархи келишилади, қуйда ёзилган нархдан келишилиб берилади. خوب لاده لانه کوچولی سوراییه اکنون 98 لادن 99 لادن خویندی من امو ساماره 99 لادن خوب اکنون بونو کراسکلار خنک بگم میتالیکن سری بریستی یا بگم خلیگم یا تیورم ازو بگم 94 تن بو 94 بلانی که برو بیش دوم سان بو بو دایی با ماسکه جورا جان بود؟ بو خنخه مطور بولاد اوزنی که ساماره ساماره برو بیش می ساماره نیکی هم مطور دوی گیتیلی؟ بلادم نخه نزده یو
Bir xilla motor, ha? Propan o'rnatilgan ekan. Propan. Benzinda ham yuradi ham o'sha. Tushunarli. Detallari o'zinikimi qay? O'ziniki. 15 diskga qo'yilgan ekan. Xarajatli joylari bormi o'shunda endi? Hozircha yo'q. Endi qay bir xil odam menaman desa o'zi yarasa qiladi. Qiladi. Atakam o'sha. Balonlari yangi, krugovoy, zadni, передний faralar, stoplar yangi, gaz. Salonda umuman kamchiligi yo'q. Salonlari yaxshi. Salonlari chiroyli qilingan ekan, mana qarang, sidenkalari, pastlari, mana bu joylari linoleum qilingan, abshurat qilingan, chiroyli qilingan. Ichlar. Orqa ko'rinishini ham ko'rsataymi buni mashina. Orqalari mana 99 Samara. Endi buni narxidan gapiring, to'g'a? Narxi necha pul endi? Narxini 22 deyapmiz, kelishtirib beramiz. 22 so'rayotgan narxi, kelishiladigan joyi bu. Faqat naqd pulga bu. Yo barterga mi, yonovga bormi? Yo, endi bu zayba emasga jo'ra, buni barterga qilsak, puli ham yavoz misol uchun. Uni chiroyli qilib berasiz, oladigan odam bo'lsa, kelsin ha odam. Zayba bo'lsa, mana ana bu 7000, 8000 dollarlik mashinalar bo'lsa, ular 2000, 3000 uchidan berilib, bu yoqini nima qilsa bo'ladi. Bular endi puli yavozda bular. Telefon raqamingizni aytingmi bo'lsa. 224-02-66 ga telefon qilasizlar, yoqqan bo'lsa bemalol olib ketsanglar bo'ladi. Buni yili necha buniki? Buni yili 95 buniki ham. Buni ham 95 mana. Dokumentlari sozam hamma joyda. Shuni raqam. Dokument soz bo'lmagan mashina bozorga. Endi ba'zilar bo'ladi-da, ba'zilar. Pasport bering. Ya, bu boshqasi. Tepada nimada? Propancha turibdi ha bunga ham. Propan turibdi bunda, benzinlari mana, benzin asoslari ham yangi qo'yilgan ekan. Mana bunda xarajati yo'q ha, buni ham 15 diskalar turibdi. Bunda umuman xarajat, mana bagajlik. Bagajni o'chavrasiz bunda, hozir qaraymiz. Salonlar ko'ringlar. Mana salonlari ham chiroyli qilingan ekan. To'g'rimi? Ishlamadi, men o'qib beraman, sen yo'qni ko'ray. Zetra, sen aytma. Ishlari yaxshi yo'qlar ekan. Orqalari qani? 50 talik propan balon turibdi. Taglari mana shunqa bo'lganmi bu? Shuma izolyatsiya qilingan ekan. Hech qanaqa shom nima yo'q. Chiroyli ekan bagajlar, sostenlari. Endi buni narxi necha pul deyapsiz, o? Mana ham 22 deyapsiz. Kelishlari bu ham. Bu ham kelishlari. Endi bu kelishilgan 20larga beriladi, chunki buni umuman kamchiligi yo'q. Faqat olib minish kerak. Tushunarli, tushunarli. Umuman kamchiligi yo'q. Xohlasa metallik svetini, xohlasa qizilini olib ketsin ha bo'lmasa. Kimga qaysisi ma'qul bo'lsa, bemalol boyagi 90lik 224-02-66 ga telefon qilib kelishib olib kelsalar bo'ladi haftada. Rahmat. Opa, o'chilliku. Mana birdan ichidan boshlab ketdik 09-ni. Qizil rangdagi, bordovi svetdagi rullarni qanaqa ekan. Chiqollari qop-qora qilib chiroyli qilingan ekan, ichlari yaxshi ekan. Rastoy 09 Lada. Bu tayyor qilingan ekan da aka. Zo'r qilinganmi? Sportivni qilib terilganmi? Kraskasi ham bo'lgan, hamma joyi polni sepilgan, ha? Lodishka bo'lganmi? Ust tomdan pastda. Necha edi buni yeri o'zi? 87 mi? 21-09 mana 09 so'raganlar uchun xo'p, qadovlari yaxshi, motorlari yaxshi. 500 dollar atmosferni sportivni qilgan. Sportivni atmosferni qilinganmi? Xo'p, salon ichlari chiroyli, boya ko'rsatdim. Eshiklari zo'r ekan yopilishlar. Muhimi. Orqasi. Ochilmadi-ku? Sal qattiq ekan-da. Professional ochadi-da buni. Bu benzinda mı aka? Gaz yo'qda. Sportivni motorlar ekan. Xo'p, xarajati yo'q mashinani deyshapti egalari tomonidan. Mana bu tomoni radnoy turibdi, kraskasi. Bu tomoniga bo'lgan. Narxi aka buni.
25 milyon. 25 milyon sümge sürüle yaptı. Kilişlergen joy bu. Çoruklu bir resmi. Bu fakat nakliye de. Varantke yürü kükü kilişler bu. Nak bu. Kilişlerdi. Çoruklu bu. Telefon rakamıyız. 603 96 96 96 96. Yokkan bulsa kilişip o kilişlerle bulalım o şunlu. Haracatı yok. Xo'p, bularni yana bir 09 dan, yana 09 lardan ko'rsatib o'tamiz. Qizil rangda bu ham 09 ni qizil rangdagisi ko'p bo'lyapti-da bugun 09 lardan. Bu motor qanday sasda endi? Samara motor turibdi. Massastanlari qanday motor? Yog'inmaymi-da? Xo'p. Yo'q, yemaydi. Korobkasi yaxshi, motorlari yaxshi sasdansan. Tushunarli. Kraskasi qanaqa bo'lgan buni? Kraskasi polni bo'lgan. Polni ustasi bilgan, ha? Tushunarli. Bu o'zi yili necha edi? 96. 96, endi yozilmaydi-da. 96. Xarajati yo'q-da aka bo'lmasa. O'zim uchun qilganman. O'zingiz uchun taxlagansiz. 15 diska balonlar turibdi ekan. 195 ga 55 balonlar bilan 15 diska. Salonlar taxlagan ekan. Chiroyli qilib o'zlari uchun mana. Ularning motori injiq bo'lmaydi, aka o'zi? Zapchasi hamma joyda bor. Hamma joyda bor, hamma o'zi. Bu 65 talik propani. 50 talik. Benzinda ham yuradimi bu? Benzinda benzinasiz qo'yishdi, keyin yuradi. Benzinasiz qo'ysa ketaveradi, yo'q, ha? Narxini ich pul aka endi bularni. 22 million 9 kilometr biraz aka. Bu yerda ham bir kishi 22 so'radi, bu yerda ham aytishdi. Kelishib ayting narxini birdan bo'ladiganini odamlar olib ketishsin aka. 19 bo'lsa berib yuborasiz joyiga sanashsan. Bo'ldi. 19 million bo'lsa mana shu mashinani, ya'ni 09 ni olib ketsanglar bo'ladi. Telefon raqamingizni aytib yuborasizmi birdan? 91 lik kod bilan 542 59 49 ga telefon qilasiz. Yoqqan bo'lsa Lada Samara 09. 88 mi yili? 88 mi ekan, novi deb yozaylik. Novi sastanisi yaxshida bo'lmasa? Seriozmi sastan? Seriozmi? Motorchasi qanaqa aka? Yo'q. Ko'rdingda, vapshe seriozmi, kurva rangi latki. Tagi vapshe aka. Ichi salon ham bo'lib. Alo. Bu 5 talik korobka ha bularda? Ha, 5 talik. Moshuncha. Ana odam 7 7 million qilingan ekan 04 sayon 14 diska turibdimi? 175 ga 70 13 diska bo'lib turibdi. Nima qilayman? Bitta kapot ray. Bitta jila yo'q endi. Shuni qilingan ekan. Qizil ha, siz yoshligingizdagi qizil. Ishlar zo'r ekan, sastaynlar yaxshi. Aka bu benzindami yo gazdami? Benzin gaz. Benzin hali deyilmagan hali. U. Bo'ldi. Chiroyligina sastansi yaxshi ekan lekin. Va ko'rsatganlarda ancha anoda. Hamma narsasi bor, zapaskalari ham joyiga turibdi. Yaxshi, idealni. Narxi ham 6 million, hozir doktor aka mana 26 million narxi. 21 million bermadi. 25 milyona beradi. Ayting-da. 21 xilni bermadi, qo'shsa kelishaverasiz yo'q. Qo'shib kelishadi. Telefon raqamingizni ayting. 23 mi? 1 million 2 million qo'shsa beradi. Telefon raqamingizni ayting. Telefon raqamim 91 lik. 91 lik. 546 546 2515. 2515 ga telefon qilasizlar, yoqqan bo'lsa agar kelishib olsanglar bo'ladi. 21 ga bermagan bo'lsa kelishib beradi. 2016 yil dekabrda chiqqanmi bu? Shu yerdan kelmi salon olgan? Yo, shu yerdan olganmi salondan, yo Rossiyadan haydab kelganmi deyapman. Toshkentdan. Toshkentda salondan olingan. Lada kompaniyasining Lada X-Ray avtomobili, to'g'rimi? Bu 1.8 motorligi, 16 klapanlik. Xo'p. 4 smakadami, gaz qo'yilgan ekan. Bu o'zi pozitsiyasi qanaqasi, multimediyasimi yo biz multimediyami bu? Luksi bo'ladi, ikkinchi pozitsiyasi. Bo'lmasa anovisi bor. Rullari gidrousilitelmi, qanaqasi bor bu? Qanchalari bor, ha? Metan qo'yilgan ekan. Metan qo'yildingizmi? Mana bu metan. Bu Vazovski uzunlardan, Rossiyski anovlardan, motordan dvigatel o'rnatilgan. Rangi bordovi, kraskasi qancha yurgan bu endi? Aka, 70 ming. 70 ming bo'ldimi?
Kraska bo'lgan joylari bormi? To'xtadi aka mana. Hech qayta yo'q, pitno kraskasi. 70 ming yurgan Lada X-Ray 2016-yilda ishlab chiqarilgan kuskalardan. Ha, bu ikinci pozitsiyasida mana multimediyasi, anonsi bor, bu prostoy. Bunlar ikkita oldu. Sideni abagrev, podagrevlari bo'ladi, ha? Xo'p. Tushunarli. Orqasini ochamiz. Oho. Katta ko'rinar ekanmi kichkina joyga? 80 tami bu. Qancha yuradi bu endi? Katta yo'lda 300 lira, qishloqda 280. 280 ta? 108 ekanmish. Narxi nech pul aka buni endi? 13 ming deyapti. 13 ming dollarga surilyapti. 2016 ekan. Lada X-Ray sedan, hatchback. Kelishlarim aka narxi? Variant bek ko'p. Bormi? Variantga ham bormi? Yo'q, variant yo'q. Narx bo'lgan faqat. Telefon raqamingizni aytasizmi? 93lik. 340 2596. Ko'pchilik 07 so'raydi, aka 07larni injektor motorligidan, yangilardan, svejilardan bo'lsin deb. Oldimizdagi 07 avtomobili 2012-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, injektor bo'lsa kerak motori. Xo'p, injektor motorda ishlab chiqarilgan. Xo'p, ko'rib turganimiz lari kraskasi yo'q. Radnoy kraska pitno bo'lgan joylari yo'q. Radnoy kraska joylari hammasi ichlari mana. Ko'rib turganimizdek yurgani 24 ming kilometr, 900 ming yurgan, 25 ming qancha yurib qo'yibdi. Salon ichlari, sostenlari mana zavodskoy turibdi, radnoy turibdi. Moshin benzinda, ha? Moshin benzinda. Xo'p, moshin benzinda, avtomobilni orqa ko'rinishi 4,5 ming narxi so'rilyapti. Albatta kelishlardi 4,5 mingdan. Telefon qilsalarga kelishib beramiz deyishyapti. Endi nimaga qimmat deydiganlar uchun endi egasini o'zidan so'rasizlar bo'ladi telefon qilib. Mana ba'zilar masalan moshinni ko'pchilik biladi. 4,5 ming 90 lik kod bilan 142 0716 telefon raqamiga telefon qilsangizga telefon qilib so'rasizlar bo'ladi, kelishib olsalar ham bo'ladi. 07 so'raydiganlar uchun, 07larni yaxshi sasendagi so'raydiganlar uchun, kommentariyada yozib qoldiradiganlar uchun ko'rsatadigan avtomobillarimiz 07. Hammasi bir xilmi aka bularning yillari? 2008 mi hammasi aka? Rangi qanaqa, kraska bo'lgan joylari bormi? Toza. Yurgani mana bu oldimizdagini? Yurgani? 70 ming kilometr yurgan, ha? Injektor motorda propan gaz qo'yganda? Propan shar metan qo'ygan. Qolganida metan. Bunda propan turibdi, ha? Bunda propan. 70 mingga yaqin yuribdi kilometrga. Ichlari radnoy turibdi hammasi, chiqollari. Bu 61 ming yurgan ekan. Riborlari, chiqollari mana hammasi. Orqalarini ko'rsatib o'tamiz. Yigitalik balon turibdi. Aka telefon raqamingizni aytib olasizmi? 98lik. 573 99 95. 4200 deydiz-a narxini. Qolganlari ham bir xil. Bo'ldi, tushunarli. Qolganlari metandami o'shalasi ham bularniki? Yurgani qanday buni? 50 ming, 60 ming, 70 ming atrofida yurgan mashinalar. Bularni pulti bor ekan, pulti qo'yilgan ekan bularda. Mana motorlari ham bir xil. Mana bunda metan qo'yildi degan ko'rgan bo'lsangiz. 07 so'raganlar uchun mana sizlarga 07lar. Hammasi oppoq rangda ekan, yillari bir xil, 2008. Mana buniki 2012-yilda ekan. Bunisi ham 2012. Bu ham metanda ekan. Mana metan qo'ydirgan bunga.
2012 yılda işlep çıkarılırken olduğumuzdaki Jiguli 04 avtomobili. Kaçı yürüyen bu probegi? Kraskası var mı ki bunda pitno? Sal gibi. Sal pitno cöylü var ha? Ha. İnjektör motorda, benzinde ha? Ha. Gaz koyulma gene o mu? Yok vaxtı. Şeyken, bu rastlısı kısım hake bu? Haa rastlısı. Kazak'da mı onu okula yaptıken iken? Yok bunu Rusya'dan aydap giden. Rusya'dan aydap giden bunu? Haa. İşler ya şeyken. Şu an yürüyen kilometre. Bagajlar bulan bölge. Tay yürüyken de aynı işler şey. Fakat burada gaz koysa. Haa. Şöyle ki bu arada orkaları. Narxı. Narxı maşınlar aka? 4200. 4200 kelishladimi? Ha. Nech pul taqilgan, nech pul? 4200 aka. Telefon raqamingiz aytasizmi bo'lmasa? 97lik. 912. 912. 5287. 5287 ga telefon qilasizlar. 04 yo'qqan bo'lsa albatta.